Meni charchatgan hammadan uzoqlashdim. Tushunishni istamaganlarga tushuntirishni to'xtatdim. Niyati yomon bo'lganga masofa qo'ydim. Ketmoqchi bo'lganlarga yo'lni o'zim ko'rsatdim. Chunki mening jonim bularning barchasidan ham qadrli. Meni charchatgan hammadan uzoqlashdim. Tushunishni istamaganlarga tushuntirishni to'xtatdim. Niyati yomon bo'lganga masofa qo'ydim. Ketmoqchi bo'lganlarga yo'lni o'zim ko'rsatdim. Chunki mening jonim bularning barchasidan ham qadrli. Isbotlay olmayman, xohishim ham yo'q. Qanday o'ylasangiz, shunday insonman. Bilmadim qaysi payt sizga zararim tekkan. Yomonsan desangiz, mayli yomonman. Ortimdan gapirmang, yuzimga ayting. Ming tosh otilsa ham shukur omonman. Tegmay qoldimikan sizga yo foydam? Yomonsan desangiz, mayli yomonman. Mening qandayligim sizlarga gumon. Alloh o'zi bilar qanday insonman. O'z o'zimga haqman, ko'nglim xotirjam. Siz yomon desangiz, mayli yomonman.